Zidan uslubida to'pni oshirdi. Himoyachilar noqulay joyni egallashdi. Tostelga oshirildi. Birga bir chiqish. Ha, 2-0. Marazlar. Matchni yo'qqa chiqarishyapti. Bu nima qilganing? Yana kim aralashgan? Bilmayman, menimcha bir nechtasi sotilgan. Ularga darvozabon bilan himoyachilar bo'lsa bo'ldi. Himoyachilarini almashtir. Ikkalasini ham. Lekin faqat bittasi bor. Hujumchini ishga tushir. Zuyevnimi? Ha, Zuyevni. Ha, tezroq, tezroq, bo'la qol, bo'la qol. Marazlar. O't sirpanchiqmi? Ha? Meteorni juda kam vaqt qoldi. To'p yosh o'yinchi Zuyevga o'tdi. U epchillik bilan raqibini aylanib o'tib darvoza tomon ketyapti. Olg'a to'pni uzatishi mumkin, lekin u yana raqibini dog'da qoldirib zarba berishga tayyor. Zuyev to'p darvoza yonidan o'tib ketdi. Nima bolakay, o'zingga ishonyapsanmi? Qahramonliklarsiz to'g'ri o'yna bildingmi?